Bilmadi. Assalomu alaykum. Aziz bizni kuzatib turgan barcha qadrdonlarimiz, azizlarimiz, har doim sog' bo'linglar. Mana yaqinda shu G'ulomjon akamni to'ylarida xizmati Butilka ushatib yuborish kerak. Chiqqan edi. Hit bo'ldi, o'zi ham to'yda trend bo'ldi. Hali kechaman, duman Tohir akam, kelinlarim, San'at akam. Yo'q, ushatma. Xudoga shukur qilib, mato somsa yeymiz bo'ldi. Mana uylarda mana mato somsa yeganmiz. Hasan akam, Umar akam, Shamsi akam, hamma qadar. Mana Rasul akam Qozog'istondan, Astanadan kelgan mana. Akalarimiz uylar sog' bo'lsinlar. Yaxshi to'ylar qilinglar aka. Ukamga omad tilab qo'yasa, duo qilib qo'yasa, kelasi yillarda Alloh shunday o'g'illar bersin, qizlar bersin, ha, besh to'ylar yana qismatlar qilinglar. Yaxshi to'ylar qilinglar, sog' bo'linglar. Yoshlar baxtli G'ulomjon, bo'lsin. baxtli bo'ling. Qo'shganlar qo'sha qarang. Ha, yor Qo'shganlar ham qo'sha qaranglar. Shirindan shakar farzandni ota onasi bo'lishi nasib etsin. Tohir akam bor, Tohir akam. Tohir aka. Xursandman. Toqqa chiqqan. Kelibsizlar. Toqqa chiqqan. Ha, hammasi zo'r bo'ladi. O'zi shunaqa deyish kerak o'zi. Yangisini Tamam, zo'r. aytib kulibdi yana. Ha, shabnamni eshitdingizmi? Zo'r aytib qo'yibsiz O, lekin yaxshi. o'shani ham boplabsiz. Hozir, ya, rahmat aka. Boplabsiz lekin Yana yangi zo'r yangi- bo'pti lekin. Xudo xohlasa. O'ynaydigan bo'pti u ham. Duo qilib qo'yasiz aka. Hali ochilmagan qirralar ko'p. Ha? Bismillah aka. Ko'p to'g'ri.